harakatlar strategiyasida samarali faoliyat olib borilayotganligi misolida ko'rishimiz ham mumkin. Aynan harakatlar strategiyasida O'zbekistonni aynan millatlararo totuvlik, xavfsizlik masalalari sohasida, xalqaro hamkorlik sohasidagi ustuvor vazifalari belgilab olingan. Bu ustuvor vazifalar O'zbekistonning keyingi demak 2017-2021 yilda asosiy bosh maqsadi sifatida e'tirof etilgan. Xo'sh, hurmatli talabalar, bunday O'zbekistonning tashqi siyosat doirasida qanday dolzarb vazifalar qo'yilgan? Demak, bu birinchidan mamlakatimizda olib borilayotgan demokratik islohotlarni hamda jamiyat va iqtisodiyotni modernizatsiya qilishning jadal jarayonlarini samarali amalga oshirish uchun mumkin qadar tashqi siyosiy shart-sharoitlarni shakllantirish, jadallashtirish hisoblansa, ikkinchi asosiy maqsad Markaziy Osiyoda tinchlik, barqarorlikni saqlash, mustahkamlash, mintaqani xavfsizlik va barqaror taraqqiyot hududiga aylantirish vazifasi sifatida belgilab o'tilgan. Uchinchidan, O'zbekistonni hozirgi kunda yetakchi rivojlangan davlatlar, xalqaro tashkilotlar bilan strategik hamkorligini mutanosib ko'p qirrali tizimini shakllantirib borish, demak O'zbekiston Respublikasi harakatlar strategiyasida belgilab berilgan keyingi vazifalar hisoblanadi. Shu bilan birga O'zbekistonning mintaqa va jahon siyosatidagi muhim yo'nalishlar bo'yicha xalqaro shartnomalarni ilgari surishi belgilab berilgan. Buni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning BMT Bosh Assambleyasining 72-sessiyasida so'zlagan nutqlarida va demak bu yerda Prezidentimizning tashabbuslari bilan ilgari surilgan yoshlar to'g'risidagi konvensiya, ma'rifat va diniy bag'rikenglik to'g'risidagi rezolyutsiyani qabul qilishni ilgari surganliklari buning yorqin misoli hisoblanadi. Shu bilan birga harakatlar strategiyasida belgilab berilgan tashqi siyosat sohasidagi, xalqaro hamkorlik sohasidagi yana ustuvor vazifalardan biri O'zbekistonni mahalliy mahsulotlarning eksport hajmini oshirish va geografiyasini kengaytirish borasidagi demak vazifalar hisoblanadi. Shu bilan birga hozirgi kunda milliy iqtisodiyotimizning ustuvor tarmoqlariga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni va ilg'or texnologiyalarni jalb etishda ko'maklashish, ularni qo'llab-quvvatlash borasida olib borayotgan islohotlar hisoblanadi. Va shu bilan birga hozirgi kunda O'zbekistonda demak turistlarni jalb qilish hamda turistik infratuzilmani rivojlantirish borasida amaliy yordam ko'rsatish masalasi ham dolzarb vazifalardan hisoblanadi. Hozirgi kunda demak buni O'zbekiston aynan turizm sohasida olib borilayotgan faoliyatni misolda ko'rishimiz mumkin. O'zbekistonda demak ziyorat turizmini faoliyati yo'lga qo'yilganligi va bu sohani qo'llab-quvvatlanayotganligi misolda ko'rib o'tishimiz mumkin. Shu bilan birga hurmatli talabalar, O'zbekistonni tashqi siyosat sohasidagi asosiy vazifalardan biri bu transport va tranzit sohasidagi hamkorlikni kengaytirish va chuqurlashtirishda xalqaro transport kommunikatsiyalari va logistik infratuzilmalarni rivojlanishiga ko'maklashish. Shu bilan birga xorijdagi O'zbekiston Respublikasi fuqarolari va yuridik shaxslar huquq-manfaatlarini har tomonlama himoya qilishni ta'minlash. Bu borada masalan Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekiston Turizm qo'mitasi tomonidan vatandosh vizasini yo'lga qo'yilganligi bu sohadagi misollardan biri hisoblanadi. Shu bilan birga bizda aynan O'zbekistonni hozirgi kunda xalqaro xavfsizlikni ta'minlash sohasidagi faoliyati xususida gapirar ekanmiz. Buni hozirgi kunda O'zbekistonni BMT bilan birga faol demak tashqi siyosat jarayonida olib borilayotgan islohotlarda ko'rib o'tishimiz mumkin. Shu bilan birga mamlakatimizda hozirgi kunda Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, Shanxay hamkorlik tashkiloti va mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotlari bilan o'zaro teng zamonaviy muammolar va tahdidlarga yechim topish borasida va hamkorlikni yanada rivojlantirish sohasida olib borilayotgan ko'p uqlatli sherikchilik siyosatidan ko'rib o'tishimiz mumkin.